hadis sharifda aytilyaptiki ana shunday jazoga loyiq kishilarning birinchisi turmush ko'rgan zinokor turmush ko'rgan zinokor shariat qonun qoidasida de. demak u jazolanadi turmush ko'rmagan zinokor ham jazolanadi lekin uniki yengil uniki yuz darra lekin turmush ko'rgan zinokorniki on ikki toshbo'ron qilib uni o'ldiriladi mana shu toshbo'ron qilib o'ldirilishi haqidagi hukmni hamma biladi telefonlarda ham tarqatishgan videolarni ham e, rasmlar video emas suratlarni tarqatib vahima qilishadi lekin aslida biz mana shu hukmni shar'iy jihatdan o'rgansak mana shu odamlarni qalbidagi vasvasa ancha tinchiydi vahima boru u uh. endi zino qilib qo'ysa demak tosh toshbo'lron qilib o'ldirib yuborilarekan shaharni o'ttiz foizi ketarmikan deb vahimaga tushishadi to'g'rimi lekin aslida shariatni bu boradagi shartlarini o'qisangiz gap boshqa ekan deysiz biz musulmonlar hozir nimani biladi men n nimaga bu mavzuni ko'taryapman hozir kimlardir vahimaga tushishi mumkin bu mavzuni biz yoritib qo'yishimiz kerak shar'iy qonun qoidalarini toki bilib olaylik haligindek adashgan toifalarga quloq solmasligimiz uchun ularni ishlari iş, xato ekanini tushunishimiz uchun odamlar ha musulmonchilikda shu zinokorni toshboron qiladi degan gapni biladi de xolos to'g'rimi ba'zida mana suiqasdlar bo'lib qoladi xotinini xiyonatda ushlab oladida keyin xotinini qatl qilib qo'yadi qotilliklar yuz beradi komentariyalarni o'qib qolsam men ko'zim tushib o'zim kuzatganim yaxshi bo'libdi boplabd o'zi toshvaron qilish kerak edi undoqdi bundoqidi deb ketadi a shariatda shunaqa o'zichasiga mü? ijro qilish mumkinmi o'zi xotini bo'lsa mü? ham mumkin emasu xotini agar xiyonat qilgan taqdirda ham shariatda jazoni mahkama ijro qiladi yani yoyinki mana ba'zi bir videolar tarqalgan ba'zi bir shunaqa buzuqlik bilan shug'ullanayotgan ayollarni ustiga kirib olishib to'polon qilib boshqa birovlar ularni jazolamoqchi bo'lib o'zlaricha o'zbekchilik qilishadi mumkinmi mumkin emas chunki jazo degan narsani mahkama qiladi xalq saylagan mahkama jazoni qo'llaydi u har kim o'zicha qilishi mumkin emas jinoyatni ko'rgan odam aytish aytib mahkamaga xabar berishi mumkin shu jinoyatni oldini olinglar baraka topgirlar desa bo'ladi lekin zino haqida shu ham yo'q zinoni ko'rgan odam borib aytsin mahkamaga deyilmaydi